Diqqat qilamiz, O'zbekiston Respublikasi madhiyasi yangraydi. Assalomu alaykum. Hurmatli talabalar, aziz mehmonlar va festival ishtirokchilari. Assalom azizlar, qalbi quyoshlar, mehringiz nuridan bahramand yoshlar. Yurakdan sizga aylaymiz salom, ta'zim aylab deymiz salom assalom. Bugungi talabalar bahori festivalida sizlarning iqtidoringiz, mehnatingiz, ijodkorligingiz va sahna madaniyatingizni baholaydigan insonlar bu shunchaki hakamlar emas, balki har kuni talabalar uchun mehnat qilayotgan, ularni qo'llab-quvvatlaydigan va ilhom bag'ishlaydigan yuksak insonlardir. Katta hurmat va samimiyat bilan bugungi nufuzli hakamlar hayotini tanishtirishga ruxsat bergaysiz. Xalqaro aloqalarimiz me'mori, oliy ta'lim dargohining nufuzini dunyo sahnalariga olib chiqayotgan zot, xalqaro hamkorlik bo'limi boshlig'i Meliqo'ziyev Jamshidjon Jasurjon o'g'li. Talabalar hayotidagi eng muhim hamda mas'uliyatli insonlardan biri bo'lib, baholarimizni tizimga o'z vaqtida kiritilishi, hemiz orqali natijalarimiz aks etishi va stipendiyalarimiz o'z vaqtida olishining kalit nuqtasi hisoblanadi. Albiddinov Hasan Alisher o'g'li. Ilm ma'rifat maskani posboni, kitoblar dunyosiga yo'l ko'rsatuvchi inson, doimo kerakli kitobni topib berishga tayyor, bilimga chanqoq talabalarning haqiqiy do'sti. Haqiqatan ham kitobxonlikning haqiqiy targ'ibotchisi, Axborot resurs markazi mudirasi Mirzayeva Muyassar Miralimovlar. Adolatli talabalar manfaatini himoya qiladigan, kerak paytda qo'llab-quvvatlaydigan va zarur vaqtda to'g'ri yo'l ko'rsatadigan rahbar, talabalarning mehri va hurmatiga sazovor inson, o'quv bo'limi boshlig'i Shavdirova Saodat Latipovlar. O'zining donishmandligi, adolati va katta qalbi bilan ajralib turadigan inson, talabalar uchun haqiqiy ustoz, maslahatchi va ishonchli himoyachimiz. U kishining mehribonligi va g'amxo'rligi barchamiz uchun qadrlidir. Direktorning ma'naviyat ishlari bo'yicha o'rinbosari Qudratov Vohidjon Nasridinovich. Endilikda barchamizning ko'nglimizga shodlik, sahnamizga esa yanada ko'tarinki kayfiyat ulashadigan navbatdagi shartni e'lon qilamiz. Oldimizga qo'yilgan yuksak maqsadlar sari dadil intilib,
festivalimizning eng qiziqarli va jozibali shartlaridan biri salomlashuv tanlovini boshlaymiz. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar, aziz mehmonlar va qadrli talabalar. Мы студенты направления теплоэнергетика и теплотехника. Наше направление – это источник тепла, энергии и развития. Там, где не работают... На каком бы предприятии не работал паровой котел, в каком бы городе не вырабатывалась электрическая энергия, там есть наша сфера деятельности. Biz kelajakda elektr stansiyalari, issiqlik markazlari, qozonxonalar, sanoat va elektr tizimlari hamda zamonaviy texnologiyalarda ishlovchi zamonaviy texnologiyalarda faoliyat yurituvchi mutaxassislarmiz. Наша задача – создавать комфорт, отапливать дома, а также вырабатывать энергию для крупных предприятий, а также внедрять новые технологии, не причиняя при этом вред природе. Yuqoridagilarning barchasi inobatga olib, bugungi kunda yoshlar orasida dolzarb muammolardan biri vaqtni bekorga sarflash, ilmga yetarlicha e'tibor bermaslik va imkoniyatlarni qadrlamaslikdir. Shuning uchun biz yoshlarga shunday deymiz. Ilm olgan inson kelajakni ko'radi. Kasb egallagan yosh mamlakat taraqqiyatiga hissa qo'shadi. Energiya tejagan inson tabiatni asraydi. Bizning shiorimiz: Issiqlik bor joyda hayot bor, energiya bor joyda taraqqiyot bor. issiqlik energetikasi kuch, issiqlik texnikasi kelajak. Endi esa yo'nalishimiz haqidagi qisqacha videorolikni havola etamiz. Marhamat. Инженеры не просто работают с энергией, они управляют теплом, энергией и процессами, которые движения. Они рассчитывают потоки, проектируют системы, контролируют то, что невозможно увидеть, но невозможно заметить. Теплотехника и теплоэнергия – это основа любой современной науки. Здесь нет случайностей, только точный, только ответственный. Именно здесь рождается энергия, которая запускает мир. Этот путь начинается от Ташкентского филиала ИИ на факультете ядерной энергетики и технологий. Направление теплоэнергетики и теплотехника – это фундамент инженерного мышления. Здесь ты изучаешь, как работает энергия, тепловых процессов и сложнейших систем. Здесь теория становится практикой познания инструментов. И однажды ты оказываешься там, где все это становится реальностью. Атомные станции – это высшая точка применения теплоэнергетики и теплотехники. Здесь каждая система для точных расчетов, каждое решение по безопасности и эффективности. Становишься частью команды, которая управляет энергией на уровне целых городов. Это не только профессия, ответственность. Ташкентский филиал Няумити. Теплоэнергетика и теплотехника. Энергия твоих рук. Marhamat hakamlar, baholaringizni salomlashuv sahnasi uchun e'lon qilsangiz. Tayyormisiz? Marhamat.
Mirshod, bilasizmi, bu yilning aprel oyi qaysi ulug' zotning nomi bilan tilga olingan? Uni qanday xabaringiz bormi? Albatta Laylo, bu shunchaki oy emas, bu vatanimiz g'ururi, dunyoni titratgan sarkarda, adolat timsoli, buyuk bobomiz Amir Temur hazratlarining muborak oyidir. U zotning ruhi har bir qadamimizda bizga madadkordir. Ha, albatta, quloqlaringizni shaylang, chunki borliqni titratuvchi sado kelmoqda. Sukunatni buzing, zamin larzaga kelsin. Tayyorlaning, mana shu lahzadan e'tiboran buyuk tomosha, haqiqiy sehrli sahna asari boshlanadi. Aziz avlodlarim, men jahonni adolat bilan birlashtirgan sohibqiron, ortimda turgan bahodirlar vaqtida imperiyani qo'riqlashgan. Bugun men sizlarga yangi asrning, yangi davrning yangi lashkarlarini tanishtirmoqchiman. Ular qilich bilan emas, ilm bilan qurollanishgan. Qarshingizda issiqlik energiyasi va issiqlik texnikasi talabalari. Dahshat. Ishmat, qayerlarga kelib qoldik o'zi, ha? Kimdir qulog'im tagida termodinamika, fizika deb baqirganday bo'ldi. Bunaqa baqir-chaqirda qanday uxlash mumkin, ha? Shuni ayt. Tinchlik bormi o'zi? Qanaqa? Bu termodinamika. Bunday esa qanday uxlash mumkin? Bolalar. Mana shu yer yaxshi ekan. Biroz mana shu yerda mizg'ib olaylik. Ishmat, tur. Bizni ko'zimga gallyutsinatsiya ko'rinyaptimi yoki bizni uyg'otish uchun domla o'rniga haqiqiy sarkarda keldimi? Assalomu alaykum bobojon. Biz shunchaki quvvatimizni tejash maqsadida kutish rejimida turgandik. Bu qanday hurmatsizlik? Sizdek hammalarda mening buyuk qo'shinimda aslo o'rin yo'q. Bo'ldi. Bo'ldi. Agar bu yerdan ozib qochmasak, bizni issiqlik energetikaga aylantirib yuborishadi. Demak, sizlar issiqlikni ko'rpa ostida, quvvatni rozetkada deb o'ylaysizlarmi? Bilasizlarmi? Men qishning qahratonida 10 minglab lashkarimni qanday isitganman? Siz hozir o'qiyman deb qochayotgan termodinamika qonunlarini men vaqtida shu qilichim bilan yozganman. Bobojon, u paytda batareyalar bo'lmagan-ku, qanday isitgansiz?
dahshat. Ibodat qil osiy banda, qilichingni qinidan chiqarib jalmon. Shoshmanglar, to'xtanglar. Demak, bular issiqlikni ko'rpa tagidan izlaydigan tamballar ekanlar. Askarlari bularga haqiqiy energiya qandayligini ko'rsatib qo'ying. Toki ular energiya harakatdan paydo bo'lishini o'z tanasida his etsin. А ну-ка встали! Турдюша, принять! Висят отжимания! А теперь... 100 прыжков! Bo'ldi, bobojon, bo'ldi. Yuragim chiqib ketayapti. Amir bobom, bo'ldi to'xtating. Terilab dinamika bo'lmasdan, terilab dinamika bo'lib ketyapsiz-ku. Bo'ldi, bas qiling. Milliy kurashga borganlaringda bunday ko'ngilsizlik holat bo'lmagan edi. Ha, charchadingizmi? Tanangiz isidimi? Bu aqlsiz mehnatning azobi deyiladi. Ha, to'g'ri. Bundan ko'ra kuni bilan kitob o'qib formula yodlagan yaxshiroq-ku. To'g'ri aytadi. Chizma chizish, tosh ko'tarish ancha yengilroq. Issiqlik texnikasini o'rganish buni o'tirib turishdan ko'ra rohatliroq. Bo'ldi, bu yog'iga faqat ilm-fan bilan shug'ullanamiz. Faqat mana shu trenirovkani to'xtating. Barakalla. Ilm eng yengil yo'l va eng baland cho'qqiga olib chiquvchi kuchdir. Turinglar o'rningizda. Aziz tomoshabinlar, hurmatli hakamlar, sahnamizdagi bu jo'shqin va ibratli voqea o'z yakuniga yetdi. Endi esa siz azizlarning baholaringizni kutib qolgan holda davramizga ozgina sokinlik va ajoyib taronani taklif etamiz. Hakamlarimiz sahna ko'rinishini munosib baholab olgunlariga qadar tanlovdan tashqari o'zining betakror repertuari bilan yo'nalishimizning iste'dodli talabasi Hasan Ubaydullayevni qarshi oling. U sizlar uchun maxsus Kamarova qo'shig'ini ijro etadi. Marhamat Hasan, sahna seniki. Ну, заяц, погоди. Selam. Что он жизнь влюблен, а свой я бегу, а нам все равно. Эй!
все равно улыбаемся мы, долго условий. На недельку до второго я уеду в Комарова, а где-то открытым глазом не могу, и на море буду разом, кораблем не водолазом, в пучине, если часом завтра. На недельку до второго я уеду в Комарова, сам себя найду в пучине, если часом затону. На недельку до второго я уеду в Комарова, сам себя найду в пучине, если часом затону. Заяц, ты меня слышишь? Слышу. Ну, заяц, погоди. Дахша. Rahmat Hasan, chindan ham shirali ovoz va ajoyib ijro bo'ldi. Endi esa sizlar eng hayajonli daqiqalarga yaqinlashmoqdamiz. Sahnamizning bahosini bilish vaqti keldi. Hurmatli hakamlar, o'z qarorlarini chiqarib bo'lgan bo'lsalar, baholarni eshitishga tayyormiz. Diqqat qiling, Sohibqiron Amir Temur bobomizning ruhiyatini va injeneriya olamini birlashtirgan sahna ko'rinishi uchun hakamlarimiz quyidagi baholarni loyiq ko'rdilar. 10. Mushot, bilasizmi, men 10 ko'proq 10 kutgandim. Men ham. Mayli. Baholar uchun rahmat. Endi esa barcha hayajonlarni chetga surib, haqiqiy bayramni boshlaymiz. Zero bizning yo'nalish faqat ilmda, balki san'at va quvonchda ham hamisha birinchi. Navbatdagi sahna ko'rinishi, ya'ni umumiy raqs o'ziga xos tarix va go'zallikka ega. Shavg'ala raqsi Orolbo'yi Qoraqalpoq xalqlarining hayoti va betakror tabiati, dengiz qushlarining erkin harakatlarini o'zida mujassam etgan kompozitsiyadir. Ushbu nafis va shoh raqsni ijro etish uchun sahnada ishtirokchilar talabalarimizni taklif etamiz. Marhamat, tomosha qiling. Marhamat.
Rahmat do'stlar, qalbimizdagi olov sahnaga sig'may ketmoqda. Endigi navbat nafaqat raqs, balki qo'rqadosh xalqlar o'rtasidagi azaliy do'stlik rishtasiga. Marhamat, do'stlik va nafosat bayrami Nayir Navruz tojik milliy raqsini namoyish etamiz. Marhamat. Texnik nosozlik bilan parallashtirilgan ventilator tushunmasida. Marhamat, boshlaymiz endi. Rahmat yigitlar, ustoz hakamlarimiz baholarni hisoblab olgunga qadar e'tiboringizni qisqacha interaktiv o'yinga qaratmoqchimiz. Hozir ekranda sun'iy intellekt yordamida
yordamida so'zlarning talabalik davridagi rasmlari tasvirlashga harakat qildik. Qani birinchi ustozimizni kim topishga harakat qilib ko'radi? Yana texnik nosozlik. O'ylashimizcha ancha qiyin bo'ladi. Kimda variantlar bor? To'ppa-to'g'ri Yelena Valentinova. Unchalik oson edi. Bizga ancha qiyin tuyulgandi lekin. Marhamat, keyingi rasm. Yo'q. Damay turibdi aka. Harakat qilib ko'ringlar. Marhamat. To'g'ri. Ko'rsira to'shyapman. Keyingi rasm. Ancha oson variant menimcha. Bo'lsa baxtiyor ish to'g'ri. Keyingisi. Bu ham ancha oson. Zarina Furqatovna, to'g'ri. Juda osonlashib ketmadi aka. O'shani aytaman. Keyingisi. To'g'ri, Anasniki. 20 yildan beri bir xil futbol ko'rdim. Bizda keyingi rasm. Bu aniq qiyroq. Menimcha ham shunday. Ancha oson bo'ldi sizlarga lekin Shakabay Gaparovich. Молодцы. Keyingisi. Shaqlandigan o'yinlar. To'ppa-to'g'ri. Marhamat. Sложно. Akbar aka Xo'jayev. Keyingi rasm. Buni Malika Aliyevalarda. To'ppa-to'g'ri. ancha qiynalasiz deb o'ylagandim. Bizda oxirgi rasm. Shavkat aka shu yerdami? Pavel Eduardovich, to'ppa-to'g'ri. Hurmatli akalar, ko'rib turganingizdek yigitlarimiz bu chiqish uchun bor kuch-g'ayratini, jon-jahdlarini berishdi. Endilikda navbat sizlarga. Marhamat, bu jo'shqin raqslarimiz uchun baholaringizni ayamang. Sizning yuqori baholaringiz yigitlarimizning mehnatiga munosib mukofot bo'ladi deb o'ylaymiz. Marhamat. Bu safar ko'proq 10 bo'ladimi? Mana shunday deb o'ylayman. 10, davay 10 ko'taringlar. 8, 9, 10, 9, 9. Rahmat. Rahmat. Azizlar, inson ildizi o'z tarixini unutmasligi kerak. U hamisha ma'nan kuchlidir. Bizning folklor san'atimiz bu millatimizning asriy orzulari va iftixoridir. Endigi navbat bu nafis va eng ta'sirli shartga. Onajonlarimizning mehri, momolarimizning duosi singan dunyodagi eng go'zal qo'shiq va allaga. Hozir sahnada siz azizlar uchun yo'nalishimizning yagona sohibjamol ishtirokchisi Laylo o'zining maftunkor ovozi bilan alla taronasini ijro etadi. Marhamat, qalblarni titratuvchi ohangga quloq soling.
G'alla yo, g'alla. Rahmat Laylo, qalblarni titratuvchi va vujudimizga ona mehrini, vatan sog'inchini uyg'otuvchi bu sehrli ijro uchun tashakkur. Chindan ham millatimizning asl qadriyatlari, pokiza ruhiyati mana shunday nafis va muqaddas alla taronalarda yashaydi. Zero alla bu shunchaki qo'shiq emas, bu millatning beshigi, ertangi kunidagi duosidir. Hakamlar ballarni belgilab bo'lguniga qadar TT yo'nalishi darsdan tashqari nimalar bilan band bo'ladi nomli videorolikka e'tiboringizni qaratamiz. Marhamat. Azizlar, endi esa navbat mas'uliyatli daqiqalarga. Ma'naviyatimiz ko'zgusi, qalbimizning eng nozik tog'larini chekkan, farqli sharti bo'yicha jamoamiz chiqishini baholash vaqti keldi. Hurmatli hakamlar, ona mehri va milliy o'zligimizni ifodalashda yuksak chiqishni baholaysiz. Marhamat. Azizlar, biz nafaqat sahnada, balki kadr ortida ham ijod qilishdan to'xtamadik. Jamoamizning eng hayajonli lahzalari, mehnatlari va issiqlik energetikasi olamida bo'lgan o'zgacha nigohi bitta lavhada jamladik. Marhamat, e'tiboringizni ekranga qarating. Jamoamiz tomonidan tayyorlangan maxsus videorolikni namoyish etamiz. Marhamat. Примечание автора. Это вымышленная история. Любое сходство с реальными лицами, ныне здравствующими или покойными, является случайным. Ko'rinishdan tayyorlaymiz bizga fizika va matematika tayyorlamalaridan elliptik ko'rinishdagi tayyorlamaga misol bo'ladi va bizda tayyorlamamiz ko'rinishi mana bu holat. Nomla assalomu alaykum. Tadbir bor edi, 10-chi bola kerak. Yana tadbirmi? Aprel oyi faqat tadbirlarni o'tib ketyapti. Men bularga qachon dars o'taman? Bular imtihon topshirish kerak. Bu murakkab ham ustida ishlayapmiz axir. Qaysi bilan borasan? Habibda bor yo'qonlari. Yana tadbirmi? Bola ham ketdi. Dars tugashiga hali yarim soat bor. Endi nima qilsam ekan? Menda muhim ishlar bor. Sen o'qiydigan bolaga o'xshaysan. Agar tadbir yurganingda o'zi bu yerda emas, o'rtoqlaring oldida bo'lgan bo'larding. Rahmat so'z. Bolalar, qarasizlar, yaxshimisizlar? Nima qilib turibsizlar? Kakrasimiz kerak, tadbir bor edi, bor. O'zi tadbir va tadbir olmayotgani uchun imtihonga kira olmayapmiz. Qanday bo'ladi? Qaysi fan? Hurmat. To'xtab turlaringchi. Har qismi. Bolalar assalomu alaykum. Tashqarida bola ko'payib ketishdi, imtihon ketishmadi. Bolalar, qaysi bolalar? Ana tashqarida turgan bolalar. Ular yuraversa tadbir, senga o'xshab. bolalar, terizachida o'qirgansizlar. Undan ko'ra turgandan foyda yo'q. Keling tadbirga, aylantirib kelamizlar. Assalomu alaykum hurmatli hamkasblar va ishtirokchilar. Bugungi konkursimizni ochiq deb e'lon qilamiz.
hamda bugungi bizning birinchi ishtirokchimiz 3-bosqich talabasi Rajab Mirshodjon va uni fizika olimpiadalarini rivojlantirish bo'yicha loyihalarini tinglaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli aka a'zolari. Men bugun o'zimni fizika olimpiadalarini rivojlantirish loyihasi bo'yicha qatnashyapman. Bu loyiha nimadan iborat? O'sha olimpiada qatnashadigan o'quvchilarni tanlab olish. Mirshodjon, bu narsani qanday amalga oshirmoqchisiz? Bu loyihani amalga oshirish bizda bir bosqichda amalga oshiriladi, ya'ni saralash bosqichini qisqartirish, ya'ni Bu loyiha uchun umumiy qancha mablag' ketadi? Menda umumiy miqdori 2,5 milliard so'm miqdorida chiqdi va buni biz turli xil masala hisoblash orqali oldik. E'tiborlari uchun rahmat. Mendagi loyiha shunday iborat edi. Mirshod, loyiha zo'r, faqat bu loyihani is bilan bog'lash kerak. Xo'sh, bizda keyingi ishtirokchimiz 4-bosqich talabasi Nazarboyev Aziz. Uning loyihasi elektr energiyasini sun'iy intellekt yordamida tejash. Assalomu alaykum, hurmatli hakamlar hay'ati. Bunga meni loyiham elektr energiyasini sun'iy intellekt yordamida tejash. Qanchalik sun'iy intellektga ishonish mumkin? Xo'sh, sun'iy intellektga Biz buni analitik yo'ldan hisobladik. bu programmani prototiplari bormi o'zi? Bu programmani prototiplarini ko'rib chiqdik va Bu programmani boshqa prototiplari yo'q. Bu programma o'zimiz o'ylab topganmiz. Domla, sizni bilishingizni bilamiz, lekin bizni shogirdingizni ham eshitmoqchimiz. Men o'zbek o'qidim. O'zi ingliz tili o'qituvchisi bo'lsam, meni fanim umuman taalluq emas-ku. Hozircha hamma ta'kidlashimizni so'rab qolamiz. Biz hakamlar hay'ati bilan kelishgan holda ballarni muhokama qilib olishimiz kerak. Hurmatli ishtirokchilar, kirishlaring mumkin. Biz hakamlar hay'ati bilan kelishgan holda bugungi konkursimizning g'olibi 4-bosqich talabasi Nazarboyev Aziz deb e'lon qilamiz. Qolgan ishtirokchilarga ham zafarlar tilab qolamiz. Endi esa eng hayajonli daqiqalar. Marhamat qilib namoyish etilgan videorolik hamda tanlovdan tashqari ijro etilgan chiqishlarimiz uchun o'z munosabatingizni bildirib, baholarni e'lon qilsangiz, sizning har bir balingiz biz uchun yuksak e'tirofdir. Bu safar ko'proq 10 bo'ladimi? O'n kutib olamiz. To'qqiz. Aziz do'stlar, mana shu daqiqada sahnamiz fayzi bo'lgan barcha ishtirokchilarni, Sohibqiron Amir Temur va uning botir askarlari, bizning iste'dodli xonanda va raqqoslarimizni kelgusi ishlarida sahna markaziga taklif qilamiz. Marhamat. Bugungi bayram faqat bizniki emas, bu ilm va ijodni qadrlaydigan barchamizning bayramimizdir. Biz qo'llab-quvvatlagan ustozlarimiz, adolatli hakamlarimizga va adolat albatta biz bilan birga har bir daqiqani his qilgan siz aziz tomoshabinlarga cheksiz minnatdorchilik bildiramiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum hammaga. Yana bir bor всем добрый день. Значит, demak, o'shani hisobga olib aytyapman. O'shani hisobga olgan holatda ochig'i mana o'tgan safargi chiqish
132 yil chiqishiga qaraganda bu safar ancha yorqinroq, ancha boshqa muammolarni ko'rsatib beryapsizlar. Sizlarga katta rahmat. Bular hammasini bog'lasizlar. Sekin-sekin chekkiga suraverib yechimini topamiz. Hakamlarni demak ballariga to'xtaladigan bo'lsak, bugun obyektiv bo'ldi. Juda ham to'g'ri ballar qo'yildi deymiz. Agar hakamlarda qanaqadir izohlar, kommentariy bo'ladigan bo'lsa, bemalol yoki qanaqadir aytadi-yu, tilaklar bo'ladigan bo'lsa 131 группа, вы молодцы, направление особенно. Мальчики, держать, вперед. Bu Layloga alohida rahmat. Bitta Laylonimizni shuncha yo'nalishda o'tishtirdi. Juda katta ish. Laylo, rahmat sizga. Всем спасибо большое, ребята. Вы прекрасно выступили. Молодцы. Да, Бизот Бахтиярович, вам огромное спасибо, что вы вот так подготовили, ребят. Молодцы. Они большие молодцы. Расымбек, Ayıp. Rasım, bon. Bitta qo'shimcha qilmoqchi edim. Boshida rosa urushdim bularni. Juma kuni boshlashga repetitsiyani 2 kunda mana shu narsaga erishdik. To'g'risi, 2 kunda erishgan narsamiz vaqtliroq boshlaganimiz bundan ham zo'r bo'lardi. Lekin bolalar rosa harakat qilishdi. Kechasi 7-8 gacha qolishdi shu yerda. Bolalarning mehnati juda ko'p bo'ldi. Layloni mehnati undan ham ko'p. Alohida rahmat. Doston. Dahshat.